Maqsadashlar, bugungi hikoyamiz ataga qilgan baladan ko'rar. Burungi zamonda Hasan ismli bir buvay yuz ko'zlari qanq bo'yalgan holda bala baqqanning sazoyisi bala baqdim deb bala qizani baqqan ekanman. Og'zi burnimni qon qildi. Bundoq bo'lishni bilgan bo'lsam, zakida bo'g'ib qo'yar ekanman deb varqirab, jarqirab ko'chini beshig'iga kiyibdi. Shu asnoda boshqa yerdan kelgan bir kishi bu ko'chadan o'tib ketib buvayga ich ag'ritib tasalli beray deb qarasa, Hasan buvayning mahallasidagilar hech ish ko'rmagandek o'z ishini qilayotgandek. U kishi ashu mahallalik biridan so'rabdi: "Bu buvay qandoq odam? Sizlar nimishqa tasalli bermaysizlar?" "Tasalli berib zerikdik", debdi Hasan buvay bilan bir mahallalik kishi. Hasan buvaymi yosh vaqtida dadasini har kuni ashunda qoqishtatdi. Endi uni bolasi qoqishtatdi. O'tniga laqqut degan shu, debdi. Hikmat: sen ota-onangni qancha rozi qilsang, bolang seni shuncha rozi qildi. Ularning dilini ranjitsang, kunlarning bir kuni uning jazosini o'z farzandingdan ko'rsan. Uyg'ur xalq cho'chaklari